Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, sizlar bilan Aziz Uz kanali. Qo'qon mashina bozoridamiz. Qo'qon mashina bozoridan Nexia 3, Gentra, Cobalt, Lacetti, Spark, Matiz, Damas avtomashinalardan iloji bo'lsa syomka qildik. Bu 3000 4000 pulga variantga ham bor, 6 oy 1 yilgacha ham variantga avtomashinalar, Cobalt bor 5000 dollarga variantga, har turli iloji boricha chiqardik Qo'qon mashina bozoridan. Videolaringiz yo'qsa albatta kommentariyga o'z fikringizni qoldiring. Kimga qanday avtomashina kerak, iloji boricha video qilib chiqaramiz. Ertaga esa Norin mashina bozoriga borganda, Norin mashina bozoridan qanday avtomashina chiqarishimizni ham kommentariyaga yozib qoldiringiz. Biz bundan juda xursand bo'lamiz. Sog'-salomatlikda keyingi videoda ko'rishguncha o'zingizga ehtiyot qiling. Sog' bo'ling. Xo'p, mana hurmatli obunachilar, Cobalt suratga obunachilarimizga Cobalt dehqonlardan 2013 yilda ishlab chiqarilgan. Qayerda mashinasi aka bu? Toshkent. Toshkent. Balonlar yangi ekan aka. 4 ta yangi balon. Birinchi bozormi aka bu? Birinchi bozor. Birinchi bozor. Kraskasi qayerda? Kraska bor bu. Kapotda, qanotdan, ikkala eshik sirtida. Kapotda, qanotda, nari qanotda ham bor. Eshiklar qayerda? Ikki eshikda bor, toza qolgan. Nari qissasi 5 ta detalda bo'lyaptimi? Hop. Qancha yurdi bu? 206 ming. 4-chi paketni yana qo'yilgan ekan hozir doktorlar ham. Yaxshi. O'zingiz qo'ydirgansiz. Kimning nomida o'zi hozir? Toshkentlik akam nomida. Generalidamisiz? Generalidaman. Gen beriladi. Genga chiqaveradi, ha? Bormi 1-2 yil oshiq? Şey 2 yil bor. 2 yil bor. Mers 222 faralar qo'yilgan ekan, ha? Kraskasi bu kirlovda yo'q, ha? Maşin ikkala eshik va oldi ikkala kirlov kapotda. Orqalarda yo'q. Toshkent partiya. Pozitsiyasi 2 bo'lish kerak adashmasam. 1 mi bu? Motorga qaramaymiz, nimalarga. Pozitsiyasi 1 ekan. 206 ming km yurgan. Saloni yaxshi. Radarlar bilan ketadimi bu? Ha, hamma yo'g'i bilan shunday ketadi. Salon tomonidan rasxod yo'q, hamma yo'q qilingan. Faqat lenonim yo'q ekan, xolosa. Lenonda uni ko'ri tashab qo'yilgan. Endi bu ko'ridan ko'ra hozirga chiqib turgan ko'ridan tashab qo'ysangiz, zayl lenonim ham shart emas. Oldini ko'rdik, endi biz orqani qanday ochamiz ekan orqa kapotni. O tayiga qo'yilganmi? Original ekan faralar. Faralar original. Zapaska tushmagan. Yangi avrotni klapanlar bor. Narxi qancha aka buni? 7500 dollar kam bor. Motor xadovlarga rasxod? Emas. Yo'q. 7 ni pastga kelsa bo'lami narx sanaganlarga aka? Bo'ladi. Bo'ladi. Qancha bozor qildi? Bozor 6.5 berasmi deb ketyapti. Bermayapsiz. 6.5 ga chaqinadi. Demak 6.5 ozining tepasi 7 ni pastda narx sanalsa kelishadi. Variant yo'llari? Variant yo'llari shu 1-2 oyga bo'ladi. 1-2 oygacha yarim pul bo'lsa yarimini qilib beraveradi holatiga qarab. Telefon nomeri nechilik? 93lik. 800 20 20. 99 90 bo'ldi. Telegram bor aka? Bor, hamma yo'q. Bo'ldi, tushunarli aka. Kechki soat 7 da kelsangiz yozdim, yetkazib beramiz, ha? Telefoningizga qarab turasiz. Sog' savdo internet magaziniga tashrif buyurdik. Haqiqiy toza gener kashlaymiz. Protein, aminokislota, soch soqol o'stirishga mana vitaminli shampunlarimiz bor, mezolar apparatlari, biotin, zink vitaminlari. Yosh yiqili ichib chekib qo'yayotganlarni to'xtatish uchun ham urologik jihatdan aka shamollash bo'lganligi asal pastlarimiz, farzandli bo'lolmayotgan akalarimizga ham tribulslarimiz bor aka. Hamda erkak va ayol maza qilib dam olishayotgan bo'lsa, mana bunday soft gellarimiz va soft spreylarimiz bor. Ancha narsa yangiliklar kiritilibdi. Bemalol hoziroq mana shu nomerlarga qo'ng'iroq qilib, mahsulotlarni zakaz qilishingiz mumkin bo'ladi. Hurmatli obunachilar, Lacetti suratga obunachilarimizga Lacetti mana 2009 yilda ishlab chiqarilgan avtomat korobka 3-chi pozitsiyasi nomer ko'rsatdikchi 40 partiya ekan, o'zimizni mashina ekan, chet Farg'ona territoriya 100 ta temir metan zapaska balon bor, yo'qdan ko'ra mana yangi emas bo'lganing holatdagi. Kraska qayerda aka buni? Bu yoqlarda yo'q. Ikkala krilo va karnizlarda. Orqa karnizlarda ham bor. Oldini o'zida ekan. 3% avtomat korobka mana holati. Qancha yurdi aka? Yo'q, 59 yurgani. 2009. Bu probegini so'rasam, yilini aytib yuboryapti. Yurganini ko'rmoqchi edi. Bu buzilgan-a demak. Qancha atrofida yurgan desak bo'ladi? 300, 400, 230 yurgan o'zi asli. Oyog'idagi balonlari yaxshi, yomon emas, 1.8 ekan. Mana holati. 3-chi patrena gazirotdir, chok holatlari. Konditsioner hamma yo'q ishlaydi aka. Yaxshi.
Pultlar geçe borakken. Kayırdı maşinası? Bağdat. Bağdat. General geç koğradı. Koğradı. Narh kança bunu? 7000 yaptı. Kança soruştu? 64'e bir gelmesi. 64'e soruluyat bir mi yaptı? Yok. Detalları hiç götürme gene kraskası? Yok, hiç götürme gene. 6.5'le bokkosu deme oyla koruladım yanda? Yok, 6.5'le pasta. 7.5'le pasta? 7.5'le pasta. Variantlar içi? Variant yok, nah bulu. Bank yolu? Yok. Nahtke, de boyda hikmet buladı, mommasız. Telefon numarınız ne ki? 91'lik. 91'lik. 693-10-01. 10-01 ha? 693-10-01. 2020 ana hurmatli obunachilar, Gentra 2020 yılda ishlab chiqarilgan 40 partiya ekan. Balonlar yaxshi. Aka kraskasi bormi? Qaysi? Krilo kapot. Kapot ham bor ekan. Krilo kapotda kraska. Abi sistema bor mana holati. Choq holatlari. Kondisioner ABS ham yo'q ishlaydi, ha? Shu chiqqan gaz redib turdi. 1.5 bo'ladimi aka bu? Ya. Ya, bo'lishi mumkin. Xo'sh, 1 yevro ekan-da aka? Ha? 1 yevro ekan, abagripsidena 1 yevro. Salonda chexol o'zingiz zavodskoy, ko'ringlar tashalmagan bor holati. Mana 13 ming. Yili necha buni? 20. Qancha urdi? 16. Kuluchi? 11 ming. Hozir. Yaxshi. Kraskasi yo'q. Kraskasi bor. Ikkala oldi krilo kapot ekan. Yuvishda 11 ming shuna. Orqalarda yo'q ekan. Faqat oldin o'zida ekan. Tirishlikda ekanlar kelib ko'rishyapti. Komediya qilib bir ikki o'qilishib. Qancha kelib bermadilar ekamiz buni? Endi 60 qildi. 11 deyapsizmi? Yo'qlar narxlarini tushirib beramiz. U bir pachka pastida bitadimi ekanmi? Bir pachka atrofida kelishsa bo'lamiz ha. Variantlarichi? General ne bo'laveradi? Muammosiz naqd ekanda pullar? Naqdga bo'ldi. Telefon nomerini aytib qo'yasiz. 99 981 44 46. Nexus 3 so'ragan obunachilarimizga mana Nexus 3 2000 aka yili necha? Esdan chiqardik, ha? 19 qancha yurdi? 55000 km yurgan. 7 8 6. Metali bor. Orqasi. Va. Nexus ham chiroyli mashina, nima deydilar shunga? Ayoqdagi bolg'ullari chiroyli. Omo tashlaydi. Alloh ruxsat qilar ham chiroylisidan qo'yilgan ekan. Mana 4-chi pakalini gazretlar qo'yilibdi. ABS kondisioner hamma yo'q bor, zapravkasi bu yo'q degan. O gaz quydigan joyini ham mana shundan qo'yish kerak. Unda ozgina nomiga qatirsangiz qatadi, nomiga bo'shasa bo'shaydi. Xususan qo'lga kuch kelmaydi degan yangi chiqqan shu gaz quyish moslamasi so'rali. Pulti bor ekan. Avtomat korobka. Aka, hozir metani bor, ha? Avtomat korobkalar mexanikadan ko'ra ozgina rasxod ko'p bo'ladi. Nech kilometr yuryapti shu? 280. Nariga 300 o'tadi, 330 yuradim. 50 km farqi bor ekan demak. Ana ma'lumot turini da aytib o'tib ketdik, buni ham avtomat korobka. Yurgani 55000 kam yuribdi. Chiroyli ko'rinib tashilgan. Tozami aka? Petnos. Qaytadi? Qaysi qanot? O'ng qanotda biror qaysimi? Ana uncha joyda petno. Narxi qancha? 9000. Kami bor, kamni qilib beringlar. Bozor qancha qilishyapti aka? 8lar atrofida kelishib qolinadimi? 8.5 ga borib bormasdan kam ketin. Ha? 8.5 kam bor yozib qo'ysam bo'laveradi ekan, xudo xolasi. Telefon qilsa ham ketining gaplashiladi. Variantlari? Qancha puli bo'lsa bankka chiqadi? 3000 plus bo'lsa 2 yil, 3 yil o'zingiz xohishingizga qarab bank yo'liga chiqadi ekan. Telefon nomerlarimizni beramiz. Xohlagan dokumentni qilib beraveradi ekan. Nomer necha aka? 97lik. 417 77 17 77. 7lar qatorligi. Sog' bo'ling aka.
Bu hurmatli obunachilar ko'rib o'tamiz. Mana Spark surga obunachilarimiz bor. Spark bugunda ham navrotlari bordan bir qator ko'rsatamiz. Qo'qonning mashinasimi aka bu? Bog'dodning mashinasi. Bo'ldi. Bog'dod mashinasi ekan, bir ko'ramiz. Chiroylar bir sovkalar, 400 lik nomerlarda mashina kraskasi top toza, qora. Bu 4 shvalli chiroyli diska balonlar qo'yilgan, motor uslini qilingan ekan. Mana chiroqlar ham faralar yoqimli chiroyli faralar qo'yilgan. Chiroyli diska balonlar. Pultu bor. Va uslinidan tashqari salon holati ham chiroyli ekan. Mashinani pozitsiyasi 3 qilinganmi yo 3 ta o'zimiki hozir bilamiz. Ana qaranglar. Mashinani davlinasi bitta ko'rsatib turadi. Hozir metanda bo'lsa to'g'risida unchalik effekt bermaslik kerak. Benzinda lekin 40 ta ketib turganingizda 80 tezlikka ko'tarib beradi. Davlinasini kuchaytirib beradigan moslama mana shu yerga ko'rsatilgan davlinasi. Xo'p, Bakoyli grufka bu yoqda yurgani qanaqa ekan? Malibu rul va plus 12 ming km yurgan. Tamagav plus antiradar, oldi orqa kamera, monitor, mana audio sistemasi chiroyli. Xo'sh, kovrik, deflektorlar qo'yilgan. Bu yoqda ham deflektor o'rniga bu davleni bosim o'lchagichni qo'yib qo'yilibdi. Va igravoy o'yin sidinalarga o'xshagan mana chiroyli sidina qo'yib qo'yilibdi. Qarang, yoqdimi? Yaxshimi? Chiroyli. Bo'limingni, hozir uslini motorini ham ko'rsataman, bir ko'rasizlar. Yili necha aka? 14 aka. Akalar, hozir mana yurdirib ko'rsatamiz sizlarga mashinani, Spark avtomashinamizni. Hamma yog'i yondi mana. Magnetofonlargacha. Magnetofonni endi qo'ymaymiz u. Davlinalari mana bu yoqda. Birinchi skorda 80 tezlikka chiqar ekan. Qaranglar, gazni nomiga bosyapman. Tekkam yo'da. Dahshat. Zo'r ekan. Aka, o'zingiz bir bosingchi, gulishtiradigan ovozni eshitibsizmi? Gulishtirga zaslonga qo'yilganmi yo'qmi? Zaslonga qo'ymagan. Yo'q. Bitta bos ko'ringchi, ovozni shunchaki eshitishingizcha aka. U bu yoqda ham avjiga chiqishyapti. Ha, oddiy ekan. Oddiy ekan, lekin ishlatiladi. Bo'ldi, bo'ldi aka. Zo'r. Qisqasi birinchi skorda 80 tezlikka chiqar ekan. Uslinnida endi bari nima bo'lsa ham. 14. Ana orqalari ham chiroyli. Hozir oldida 1.70 bo'yli odam bemalol orqada oldida o'tirib o'rnashib ketadigan holatda sizni legrovka qo'yilgan. Orqada mana bundek bemalol o'tirib ketadigan joyi turibdi yana. Koja. Tepada mana zamish material tortilgan. O'rik rangi deydi, mana shunaqa oranjviyga o'xshab. Qisqa shunaqa rang. Merse 222 fara qo'yilgan orqada. Zaten et kamera bitta emas, ikkita. Temir metan. Pioner audio sistema. Endi hozir uslinni motor metanga unchalik o'xshamaydi-yu. Gaz qo'shib bera olmaydi-yu, tezlik kuchaytirib. Lekin benzinda aniq effekt beradi. Bog'da o'tgan mashinasi ekan bu. Mana uslinni motor qilingan. Aslida zaslonka, mana bu zaslonka Toshkent motorlarida elektronli bo'ladi. Bunga esa mexanika qilinib, Sparkni, uni Toshkent koreyski motorini zaslonkasi qo'yilgan ekan. Bunda tros bilan otiladi. Toshkent motorlari esa elektronli bo'ladi. ABS sistema, konsina hamma yo'g'i bor. 3-chi paketli gaz reduktorlar bilan mana holat. Yaxshi. Motor xadoylar gasot yo'q aka. Uslinni qilingan dedi-ga. Kuchaytirilgan. Bu naryoqda bosim davlini o'lchaydigan, ha, nimasi? Bosimni. Tezlik oshirib beriladi. Benzinda necha tezlikka chiqadi? 160-170 ko'taraveradimi? Ketaveradi aka benzinda. Ko'taraveradi. Benzin ketadi mashina. Metanda lekin unchalik effekt bermaydi, ha? Metanda oddiy spashdan ko'ra baribir yaxshi. Qanaqa qandaydir moslama o'rnatilgan knopka yo avtomatik qo'shilaveradimi gazga qarab? Avtomatik o'zi qilingan, ha? Avtomatik gazga qo'shiladi. Hech qanday narsa hech qolinmaydi. Yetmaydi aka. Shunqa yo'q ekan. Chiroyli diska balonlarda mana shu holatcha ketadi aka, mana shu narsa hech qolinmaydi. 7000 km bor deyapsizlarmi? Ha. Bozor qancha qilyapti uni? Saldo bu? 6 ga berilmadi, 6 ga bir qo'shilib berilmadi. 6.5 kamini qilib bersak bo'lar ekanda, naqd sanasi. Bog'dodni mashinasi deb o'ylaymiz, bo'ladi. Chiroyli holatda ekan, bor holat shunday ketadi. Telefon nomer nechilik? 95-lik. 020. 44-00. Variantlari yo'q. Naqdga.
Ana endi hurmatli obunachilar, Nexus 3 ni sal puli yengilrog'idan so'raganlarga navrutlari bor, lekin puli ham yengildan bir ko'rsatamiz. Adashmasam pulini olsalaring 7.5 ming kam bor deydi. Traskasi bo'lsa kerak, narxiga qarab ma'qul kelganini qo'shilyapti. 90 partiya lekin zadnet kamera bor ekan. Farasini etdim. Balonlari yaxshi. Navrutlardan deflektor bor, rul va tablolar qora edilibdi. Chexollar chiroyli. Qancha yurdi aka bu? Assalomu alaykum. 80 ming yurgan-a? Motor xadoylari yaxshida? Zo'r. Motor xadoylari zo'r. Kraska bormi? Yi tozami? Petno bor. Qaytida? Eshigida. Mana shu eshigida petno. Qanday chiqarib bilib qo'yinglar-da? 7.5 ming kam bor deyaptimikan? Nima aytib ketdinglar? Bo'l. Qo'rilar narx. Yo'y. Narx oxirida aytiladi-da. Bir mos. Yozib qo'ysalaring? Bo'ldi, to'g'a. Xudo xolasi. Oxirroqda yozamiz-da. Ma'lumotlarni bilib turib. Chiroyli avtosofkalar qo'ying. Tog'am ko'rgan videoda ulardan yetmay ketib qolgandir-da. Endi shunaqasi ham bo'lib turadi. Zapaska bo'lgan yo'q. Uyda qo'yib beramizmi? Bo'ldi. Siz videoni ko'rib kelganlancha bo'ldi. Zapaska ham tayyor. Oldi eshigida petno, qolgan joy toza. Dokument bexijolat, general yursa ham bo'laveradi. Shida o'tkazib olish ham muammosi bitadi. Navrutlar hammasi ketadi aka? Hammasi. Qancha? 7.5 kam bor dedingizmi? Bo'ladigani shu 7. Ha, 7? 7.5. Ha, kam yo'q u. Yo'q. Taqilgani. Variantlarichi? Endi kelishaveramiz. Kam cheti bor, variantlarni ham qilib beraveradi. Alo. Aka hech bo'lmasa 3000 4000 puli borga 5-6 ga endi yo'lni qilib berib tursak bo'ladimi? Yo'q, 5-6 emas, biron uyga. 1-2 oy uzoqi bo'ladi. Nomeringiz aytib qo'yaveradim. Narxini aytdik, nomerni aytamiz endi. 97lik. 97lik. 235 335 70 73. 70 73 bo'ldi mana. Ekranga chiqdi akalar. Xo'p, hurmatli obunachilar, ko'ringlarchi, mana Lacetti 5900 dollar kami bor deyshyapti. Bu Lacetti'ni qora 2009 mi aka? Metani bor-a? Metani bor. Temir metan. Qani? Ochilchi endi. Zapaskasi bor. Tam qarab qo'yib qo'yilibdi. Bunaqa. Amortizatorda. Xo'p, ko'ja chexol ekan. Pozitsiyasi 2 ekan. Yurgani qancha aka buni? 307 ming. Bo'lak chexol hamma yo'q bor, 307 ming yurgan. Yaxshi. Orqani ko'rdik, oldi ham ochiq. Pozitsiyasini aytdim, 2 konditsionerlar bor. Saloniga ish qo'zib qoldim, chiroyli ekan. Ko'ja polnisdi, men salon tomonlama rasxod yo'q ekan. Motor bu 8 ekan. Akkumulyatori shu qo'l bor yasalgan akkumulyatordan. Bu 8 konditsionerlarda butilkalarini polnisda yangilab qo'yishibdi. 3-chi pakalini gazeta to'qilibdi, AP sistema bor ekan. Motorda rasxod yo'qmi? Menimcha shu yaqin orada ochilgan ha bu. Motor ochilgan ekan-a yaqin orada menimcha bir. Yo'q, men olganimda bas ochilgan yo'q motor. Pompasini yangi qo'yib qo'ydim, switcha provodalari qo'yildi, kalotka bir kompre hammasi ham yangi qo'yildi. Tormoz qissasi asosiy joyi bo'pti. Rasxod qilmaymiz ekan-da bu odam. Yo'q, faqat minnalarni. Kraskasi bor. Kraska polni. Polni. Qana bu rang bo'lgan bu? Oq bo'lgan. Oqni qoraga qaytarilgan. U egasida bo'lgan. Dokumentlar qayta shoxga bo'lganmi har? Dokumentlar to'g'ri, qora. Yo'q, muammosi. Qora. Oxiri 5 tepasida bitami bitmaydimi aka bu? Yo'q, 5 tepasida bitmaydi. Atrofidachi? Yo'q, 5 tepasida. Qancha ko'rdi o'zi bozor aka bu? 5-6 ni ko'rdi, bergan. 5600. Biz normallar qilishdi-da menimcha. 55 lik o'ylab ko'rmaysizmi hali? Telefon qilaversin, o'ylab ko'riladi. Nasiya savdosi? Yo'q. Naqd pulga. Bank qilib bersa bo'laveradi. 3000 atrofida puli bo'lsa, bankka chiqaveradi, 2009. Telefon nomer 99lik 829 829 92 92 94 94 ayoli bolalari o'rtacha holatda ekan. Sog' bo'ling aka. Hurmatli obunachilar, mana 2014 yilda ishlab chiqarilgan Cobalt avtomashinadan sotilibdi. Toza aka bu. Qancha yurgan edi? 200 ming yurgan. Pozitsiyasi nechchi? 2. Pozitsiyasi 2 ekan, sotilibdi. 203 ming km yurgan, 8100 dollarga savdo bo'lib, mana sotilibdi. Naqdga aka mi? Naqdga sotildi. 14 ekan aka. 203 ming qancha yurgan? 8100 dollarga savdo bo'pti. Top toza.
Buni 14. Hurmatli obunachilar, 2014-yilda ishlab chiqilgan ekan, mana eshitdinglar. Mana shu rex toki bor ekan. Kraskasi bormi yana? Kraskasi yo'q qolgan joyda. Kraskasi hozir. Xo'p. Hozir uka tog'adan so'radik. Ha, uka deyishdi. Iloji bo'lsa ko'p video qo'yamiz. 273 ming kilometr yurgan, toza holatini ko'rdik. Polis shuhlari bor ekanmi yo'qmi? Ekan. Shu kechasi telefon qilishmasin deyishyapti. Nimagaki kechasi telefon qilganda olmasdan ilojim yo'q. Karantin bo'lib turibdi, mana narsalar bo'lib turibdi. Tashlaymikan? Qarindoshlar hammasi tinchmikan deb ko'tarmasdan deydi. Ilhoq bo'lib yotasan kechasi bilan. Ko'tarsang, tog'a, assalomu alaykum, mashina sotiladimi deb uyquni buzishyapti. Iloji bo'lsa aytib qo'y chetdagilarga. Aka orqani chivoring, iloji borsa kunduzi telefon qilsin deb iltimos qilishdi-da. Aka. Bo'ldi. Keyin shu tog'ani gapini o'ylab, o'zim ham eshitib, ozgina bo'lsa o'ylab ko'rdim. To'g'ri sensa mulhoq bo'ladi ekan. Joyda. Shuning uchun qadrdonlar iloji boricha vaqtiga qarab qo'ylik. Telefoningizni ko'tarilmagan taqdirda ham ertalab turib mulhoq bo'ladi-da. Shunday oldin ochib qo'yay. Mana motor holati. Yurgani qancha edi aka? 273 ming ko'rdigami? Esdan chiqib qoldi. Ochildimi bu? Ochilgan. Rasxot yo'qmi? Hozirda rasxot yo'q. Tirishchilik-a bu? Qancha so'rayapsiz? 7600 so'ralyapti toza. 273 ming kilometr yurgan. Aka qancha savdo qilishdi? 7100 qilinyapti. Bermayapsizmi? Hali ham berilmaydi bunga. 50 so'm qo'shilib qolsa, olasiz. 2 kil atrofda, 72 kil atrofda o'ylab ko'riladi. Variantlari bank yo'llari qana bo'ladi? Bank bo'lsa bo'laveradi. Variant yo'q, bank yo'liga bor, 3000 4000 pul bo'lsa chiqadi. Xohlovchilar uchun u bank yo'li telefon qila olasizlar. Generali bo'lmoqsiz aka? Nomerni aytib qo'ying. 90 90lik 162 66 22. Yo'ldagi sog'. Oho, mana hurmatli obunachilar. Ko'pchilik kutgan video bo'lyapti, xudo xolasa ko'rib o'tasizlar. Mativi rangda Cobalt kimi kerak? Mativini to'g'risidan anchadan beri bozorda ko'rmagan edim. Mativi rangda Mercedes 222 faralar qo'yilgan Mativi Cobalt. Xo'p, balonlar yaxshi ekan-a, nechilik ekan bu? 17 lik ekan. 215 ga 55 lik, 17 lik diska balon, alyuminiy diska holati. Xo'p, metani chiroyli ekan. Varianti ham bor ekan. Variantini ham qilib beraveramiz, deyishyapti. Ko'ringlarchi, faqat 20 partiyada. Pozitsiyasi 2. 290 ming kilometr yuribdi. 290 ming kilometr yurgan, oldini ochsak, chiroyli ekanlar. O'zi bu mashina oq bo'lgan bo'lishi kerak. Rangi qana bo'lgan aka? Izolenta ko'k suv. Ha, ko'k bo'lganmi? Izolenta. Nimani? Yurganini? Ko'rdim buni yurganini, eshitib ochganda ko'rdik. Kapot ochdim aka, pokolenniy gaz redaktor qo'yilgan adashmasam. Aka, qancha bo'ladi varianti, qanchagacha? 5000 pul borga qanchaga? 1000. Gap yuramizmi birga? Pokolenniy ekan aka, gaz redaktor, dekor akkumulyator. Motor qanaqa, rasot yo'qmi? 290 ming yuribdi. Motor yaxshi deyilyapti. Polniy kraska bo'lgan. Aka, rangi yoqmasdan kraska qilingan bo'lsa qishki yo'q, kaltak bo'lganmi buni? Yoqmasdan o'sha rang yoqmagan. Keyin shu rangga kraska bo'lgan, matviy bo'lgan. Polniy, ha? Orqa tonirovkami shunga o'xshatdimmi? Parda ekan. Narxi qanchaga? 7000 chiqib beraman. 7000 kami bor, tushib beriladi. Na, savdo qancha qilishyapti aka uni? 1.6 qilish. 6. 6 ga bermayapti. 1.250 qo'shilib qolsa beriladimi? Naqdga bo'lsa gaplashamiz. 6200 atrofida. Biroz naqd bo'lsa gaplashamiz. Plus keyin 5000 puli bo'lsa, qolganini 5-6 ta yana variantini ham gaplashamiz. Barterga bormi? Ha, barter bor. Qana mashinaga barter? Liboy. Liboy mashinaga bo'ldi. Naqd sanalsa kelar mana 6200 dollarga beriladi ekan. Variant esa 5000 puli borga 6 oygacha variant qilib beriladi ekan. Telefon qilasizlar, ma'qul kelganlar Matvi kraskasi ichiga o'tmagan. Telefon nomeringiz necha aka? 99 lik
510 76 30 bo'ldi. Mativ. Chiroyli. Agar video ma'qul kelgan bo'lsa, mana shu Cobalt kommentariy fikringizni qoldiring. Mana shunaqa mashinalarda ko'proq syomka qilishga harakat qilamiz. Xo'p, hurmatli obunachilar, mana Damas so'raganlarga 47 ming kilometr yurgan 2019 top toza kraskasi, zavoddan tashqari bir tomchi ham yo'q. Ko'rsatib olinuradi deyapti. Mana shu Damas'ni ko'rsatib o'tamiz. 7200 dollar narxi ekan. Xohlaganlar uchun bank yo'li, xohlaganlarga naqd pulga kelishtirib beriladi. 12 ta viloyat bo'ylab bank chiqaradi deyapti. 30 million pulingiz bo'lsa, bankda yo'li bor ekan. 30 million pul bormi? Demak, mana shu Cobalt ana bo'lmasa. Damas sizning qo'lingizda desa bo'laveradi. Mana shu Damas 30 million pulga chiqadi ekan. 90 partiyada hozir bu 4 ta oyoqdagi balonlari yangi. 90 partiya mana ko'rdinglar o'zlari olishgan tirishlagidagi balonlar. Muammosiz ekan. Shu Ravon brendlar alish qo'yibdi-ku. Katta bo'lsa Ravon bo'ladi gana bu. Xo'p. Muammosi yo'q-a umuman taklidlarda. 30 million puli borga demak kalit beriladi, minib ketilaveradi. Minib ketilaveradi. Sizlarga men yaxshi niyat qilib qo'yganlaringiz bordir, hormang akajon. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ismingizga xudo baraka bersin, o'zingizga sport bersin. Bolalaringiz dard ko'rmasin, topganingiz to'ylarga yaxshi bo'lsin. Davom etganingiz tegmasin, nazarlarim. Yaxshi niyatlaringizga ham. Hurmatga ega bo'ling. Hurmat qilyapsiz. Loyim bizga birda bersangiz, sizga minnat bildirib, kam deb bergan xayrisonlarga Alloh. Qo'lcha dirodingiz bilan qila berdingiz, mana savobim uchun tan. Bunda qalar, beratsizlar, mana bunda qilaman. Qo'lingizda mana. Ikkita berdik, buni bo'lsa to'g'ringiz, omadingiz keladi deb qo'lcha berdik. Ha, to'g'ri. Yashang, qo'lingizda qolsin. Sog' bo'ling. Allohga baraka o'zingizga. Aytganingizga salom. Xo'p. 30 million pul bo'lgan ikkita bo'letga chiqaradimi? Chiqaradi. Bo'ldi. Cho'ntakda pul 30 million kelib turamiz. Muammosi. Nomer nechilik? 99. 7 ni pasi bitami? 3 ga atrof. 7 la atrofda bo'lib turlar. Telefon nomer nechilik? 99 lik. 886 449. Bo'ldi. Gap yo'q. Bitta nomermi? Qana bo'ladi ekan, deylik 30 million puli bor. Berildi, nomiga chiqadi, 3 yilga oldi. Hamma yo'q bilan 3 yilga 30 million nomerlarimdan, ha? Hamma yo'q. Oyma qanchadan? 1600 ya 1700. 1600 ya 1700 atrofida chiqadi. Demak, qak arenda hisobida minganday bo'lsa bo'ladi ekan, ha? Xohlovchilar uchun naqd, xohlovchilar uchun bank yo'li. Ma'qul kelsa telefon qila olasiz. Ular anchadan beri Matiz so'raganlar ham bor edi, olalaringda Matiz chiqarilmay turibdik. Mana endi xudo xolasa chiqaramiz. Biz ko'rotaslar 2010-yilda ishlab chiqarilgan MX Lux konteynerdan ko'rsatamiz. 3-chi paketli gazdirovklar bor ekan. Konteyner bor, rol gidraliki, uni gidraliki buni sifatisi bu subachogi Atlanta akkumulyatorda ekan. Qancha yurdaki bu? 247 ming kilometr yurgan. Oyoqdagi bolalar yaxshi, MX. O'rtacha da endi bo'ladi, yomon emas. Motor adoylari asosiysi yaxshi ekan. Bo'lik chexol, salonda hamma yo'g'i bor. 247 ming kilometr yurgan. Salonda eshiklari, boshqalari ochiq, tuzon eti boshqasi yo'q ekan. Bitta shu patologga ximka kerak ekan. Shu bilan mashina tap tayyor ekan. Endi yangichasi ham chiqdi metanda skuch. Buni shilmasi kaxlanganda u. Uni ya, shilim ketmasin deb. Skuch tushib turami masalan. Ha, mayli. Bu chizilib ketmaslik uchun qilib qo'yilgan zapaskalari bor. Kraska qayerda? To'tala kalinka bilan karnizda. Bu degani zanglaganinga qilingan, demak boshqa krilok oshilarda yo'q ekan. Soqqasi qancha buni? 4000 bo'ladi. Olay degani qancha buni? Yopishtirib bo'ladigan aytaring. 4000 dan tushib beramiz. 3.5 narx sanaldi, yopin 3.5 pasida. 3600 ga bergan yo'q. Savdo qildi. Aqua print bo'lganmi bu? Suroq bo'ldi-da. 3600 ga berilmagan 50 so'm. 7 atrofida o'ylab ko'riladi. Narsa savdosi 1-2 oygacha? Naq. Naqga. Motor hadoyiga xudosi garantiya beramiz, ha? Ishonchli. Kraskasi zanglaganlarga kalinka karnizlarda bor ekan xolos. Telefon nomer 99 lik. 467 27 85. Bo'ldi. Xo'p, hurmatli obunachilar, mana Gentra ishqozlariga Gentra 2019-yilda ishlab chiqarilgan bir qator ko'rsatamiz holatini. 475 nomerlarda generaliga chiqaradi bu. Tozami? Toza. Qancha yurdi dedik? 50 ming. Voy, qo'l kuydiradi-yu bu. Zavodskoy metallarda ekan mana. Kep naqasi. Metani zavodskoy chiqqanidan.
balonları yenge 1 euro buluş gerek adaşmasam. Bir eken ege bu? Bir az eken. Abi eskan seni hemen yok bor. Zavodskoy metal arabalana. Yürgen 50 min. Akfa print kılınıp da yok bu. Ne dediniz? Akfa print kılınken ve rulo karamapız 3 rulo koyulup da. Balonlara yenge. Hayal bulan bu korkan hoşuma bizi. Ana orkada zavodskoy temir metalları. Zapaski bulun dajali yap yenge. Umuman düşmep diyem. Tınık. Fakat nakitga sotiladimi bu? Nakit pulga sotiladi, ha? Qancha deyapsiz? 11 mingga beraveraman. Kam keti ham bormi ozgina? 200 dollar beraman. 200 dollar. 10800 bo'lsa, nakit bo'lsa, demak sotiladi. Faqat nakit pul tomonlama, generalniga chiqib qoladi, muammosiz deb o'tdi. Zavodga temir metallari bilan. Ha, bir tomchi ham kraskasi yo'q. Zavoddan tashqari. Hamma yo'q o'ziniki zavodski ekan. Rullar uch tik qo'yilibdi, ha? Hamma yo'q. Rol 3 qilinibdi. Rol 3 mana qanaqalarning o'shalari 3. Nimalar qilingan? Akfa print qilingan. Bo'ldi. Telefon nomeri nechilik? Aytaman. Hamma. 33lik. 33lik. 001 001 8355. 8355. Nima dedingiz aka? Ha, bo'ldi. Hop, hurmatli obunachilar, ko'rib o'tamiz. Sash akamdan 2020 bir tomchi ham zavoddan tashqari kraskasi yo'q. Nexia 3 deb aytishyapti. Bir ko'ringlarchi, xohlasa ma'qul kelib qolsa sotib olaverasizlar. Yaxshi niyatda hamma mashinalar ko'rsatilyapti. Oluvchilar bo'lsa bir qator ustalarni tekshirtirib, keyin avtomashinani sekin sotib olaverasizlar. Nima dedinglar? Olaverasizlar. Oldi orqa, orqani ochdim. Oldini o'zi ochiq edi ham. Zavodskoy men anaqa balonda ekan. Benzinda ekan bu. Benzin va? Bo'lar ekan. Yaxshi. 13 ming yurdim endi. 13 ming yurdi xolos. Ekomazer bor. ABS konditsioner ham yo'g'i bor. Yaxshi. Mexanika avtomat emas, mexanikasi. Bir tomchi ham zavoddan tashqari kraskasi yo'q deylar. Yurgan ham kam ekan. Dokument qana bo'ladi endi buni? Bu hujjat. Variantlari ham bormi? Naqdmi? Oxir qancha bo'ladigan unda? Takılganmi? Kami bormi? 8 lek o'ylab ko'rilmaydi. Takılgani 8400 dollar ekan. Yana kam ketin telefon qilasizlar, gaplashasizlar, bozorda ko'rsin. Telefon nomeri nechilik? Hozirgi nomerda jildirmaydi. Necha o'sha? 91 lek. Ha? 124 3495. Xushdi. Arzonidan so'raganlarga mana arzoni puli yengilidan ham bir ko'ringlarchi. Necha yil aka buni? 500 dan. Aka? Shep. Yili necha buni? 17 17. Qancha yurdi? 87 ming yurgan. Narx qancha dedingiz? Arzon qilib beramiz dedingiz? 7200. 7200 kami bor. Bo'ldi, hozir gaplashamiz endi. Kamini endi gaplashamiz. Oldi orqani ochib yuborasiz aka. Chiroyli qilib ko'rsatib qo'yaylik. Oladigan insonlarga uzoqroqdan ko'rsatib, kraskalarni, ma'lumotlarni aytmasak to'g'risi so'kishadi. Chiroyli qilamiz mana endi. 3-chi pokolena gaz reduktor, zapravka bu yoqda mana ko'rdinglar, 1.5 avion. Pultlar bor ekan, kolonkalar ham usulitrlar qo'yilibdi mana. Relachalar turibdi, bekorga qo'yilmaganda bu pulti bor ekan. Tirishchilik aka, kolonkalar ham usulitrlar bor ekan, yech qolmadingizmi? Bora? Turibdi mana yo'q. Pozitsiyasi bir ekan, ha? Birinchi pozitsiya. 7200 deyapsizmi? 7200 deyapti. So'rashdimi? 6.5lar so'ragandir. Ochvaring orqani. Ravon brendlarda. Oching aka. Orqangizni. Ochilmayaptimi? Ochilmaydigan qilib tashlabsizda. Temir metalmi? Temir metal. Buni yuvib chiqsa bo'lmasmi? Ya shunday ham ketaveradimi? Shunday ketaveradi, yuvilmasdan ketaveradi. Ikkalasiga qatta. Bitta eshikdami? Orqami? Moshinani chiroyli qilib qo'ysangiz yaxshimi deymanda o'smabligini qilib. Mayli. Shuni o'zida. Men degan odam yuvib minaveradi. Olgandan keyin. Aka 6.5 narx sanasa ketaverdimi? 7 ga bormasdan bitaveramizmi? 7.5 7000 pastida, 6.5 tepasida. Faqat narxmi, variantlari bormi?
Naqdga. Telefon nomeri nechilik? 90 lik. 586. 43. 77. Shunga bormi? Yo'q, balon yangi ekan-a. Dehqonlardan aka? Yo'q, Tresilida. 2020. 2020 28 ming yurgan GK2. To'rtta yumshoq balon, benzinda, mashina вообще ideal. Toycha. Balonlar yangi ekan. Tomchi kraska yo'q dedik. Kraska yo'q, top toza. Mashina dokumentlar qana bo'ladi aka buni? Xohlasa generalni, xohlasa o'tkazib oladi. Bo'ldi. Zo'r 28 ming kilometr yuribdi. Hozir yurganlarni ham o'zlari aytishdi, yurgani kam ekan. Polish chuqul hamma yo'g'i bor. Faqat naqdmaga bu. Orqani qana ochamiz, knopka qo'yilgan. Pulta shekli orqasi. Qalaysa aka? Ana tog'am kelmadimi? Ana holati. Tomchi dog' yo'q bunda, chiroyli yo'q. Motorlar ichida chiroyli tashabdi. Energiya akkumulyatorlar holati zo'r. Mana yonbosh holatlari. Aka, telefon bo'lishadimi, oladiganlar bormi deyshapti. Hozir akadan so'rashib qo'yamiz. Realni naqd desangiz telefon qilishadi aka dedim. Bir ikkitasi qo'ydirdim, telefon bo'lmaydi deydi. Aka, realni naqd bo'ladigan ekan telefon qiladi dedi. Oldi qochdi gap, oldi qochdi naqd aytganda hech kim telefon qilmaydi, to'g'rimi? Nima dedilar shu fikrimga? Aka, telefon bo'layaptimi? Naqd bo'ladigan etsak? Bo'layaptimi? Soat nechta soat bo'lsa? Bo'ldi, bo'ladigan naqd desak. Qancha qo'yamiz aka bo'lishi? 10.5dan tushib beramiz. Kami bor. Yo, bo'lmaydi, taqalganini aytaring. Taqalgani 10200. 10200 taqalgan. To'g'ri bir pochkaga kelmaydi. Bir pochkaga beradi. Bos yozing jiyani. Bo'ldi. Bir pochkaga beradi. Assalomu alaykum. Chiqaryapsizmi? Charchamaysizmisiz? O'zingiz yaxshimi? Telefon olayotmi aka? Chiqaring, chiqaring. Chiroyli. Telefon nomerini aytib qo'ying. 91 lik. 91 lik. 1 02 02 57. 57. Faqat naqdga, generalni hamma dokumentlar beriladi.